Xo'p, diqqat bilan ekranga qarab turasizlar unda. Xo'sh, line bilan ishlashda boy kecha ham, bugun ham ancha-muncha muammolar bo'lyapti line'ni to'g'ri ishlatishda. Line'ni sal injiqroq ekan, haqiqatdan ham hozir Abdulaziz bilan ham biz uni ko'rdik, videoni ko'rdik. Videoda qanaqa ekan, mana line chizdik. Line chizganimizdan keyin ham agar buni oshirishni boshlasa, mana stroke'ga rang beradi. Taxminan mana misol uchun ben bunu bir qilib qo'ydim, bir piksel qilib qo'ydim. Filini o'chirib qo'yaman. Stroke'ni bir piksel qalinligiga berib qo'ydim. Ana endi de borib qarasam, mana bunaqa narsa paydo bo'lyapti, to'g'rimi? Xuddi anonga o'xshab, rectangle'ga o'xshab paydo bo'lib qoldi, faqat chetlari bo'lib, to'g'rimi? Shunaqa narsani to'g'irlash uchun biz nima qildik? Mana buni ham qaranglar, chunki nimaga unaqa bo'lib qoldi desa, mana bu weight bor-ku, 10 turibdi. Buni bir qilsak, yo'q, mana balandligi 10 ekan, uzr. Balandligi 10 bo'lib turibdi. Agar buni bir qiladigan bo'lsak, mana bunaqa chiqadi. Ko'rdinglarmi? Ingichka. Bizga qalinroq kerak, to'g'rimi? Misol uchun boyaginaqa uzoqdan yaxshi ko'rinadigan bo'lishi kerak. Mana bu qaranglar, boyagi bu yoqda qalinroq line ishlatilganki, misol uchun mana shuni 5 beraman mana. 5 berdimmi? Endi mana buni ham 5 berishim kerak. Shunda ichi to'ladi mana. Ichi to'ldi, to'g'rimi? Ana endi biz buni nima qilishimiz kerak? Mana bu holatga o'tkazishimiz kerak. Mana bu holatga o'tkazdik. Endi mana mana shu yerda more options degan holatiga o'tamiz. Kim bu yoqda e'tibor bersak, mana bu birinchisi inside, keyingisi deylik xohlagan boy uchini qanaqa holatda ko'rinishni xohlasak, o'shanga qo'yib olamiz. Mana rounded holatiga qo'yib oldim. Keyin deylik mana bunisi meter holatida turaversin. Bu qachon ishlatiladi? Qachon anu rectangle ni chetiga biz stroke ishlatganimizda ishlatamiz dedik buni. Bu hozir bunga tegmaymiz. Xo'p, ana endi deylik dashlari 10, ya'niki uzuq chiziqlari 10, oraliq masofasi 5 dedik, mana misol. Mana shunaqa qildik-da, OK tugmasini bosdik. Hozir ko'rinmayapti, to'g'rimi? Endi mana bu narsani qaranglar, ko'tarsam hech narsa bo'lmayapti, kamaytirsam sekin mana bu ko'rinishni boshlaydi mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana qaranglar, mana shu yaxshi ko'rinishi uchun nima qilamiz desa, mana qaranglar, mana misol uchun mana buni taxminan mana 5 berdimmi? Ana endi buni ham ko'rinishi uchun hozir balandligini biroz ko'taraylik, hozir 20 qilsam ishkal qanaqa qiluvdik. Hozir yana esimdan chiqdi, bor vaqtshi bir bosh og'riq narsa edi. Ha? Ha, ustiga to'g'ri kelib qolyapti. Nima deysiz? Ha, u videoda bir anusini nima deydi, bir kombinatsiyasini topib olibdik. Qovun qilyapti, qisqasi bormi bu? Shu o'xshamayapti. Najot ta'lim grafik dizaynerlik kurslariga taklif etadi. Bu kurslarda siz grafik dizaynerlik dasturlari, Photoshop, Illustrator, Lightroom, InDesign, Adobe XD, CorelDRAW va boshqa zarur dasturlarni o'rganib, dizaynerlik kasbini egallab chiqasiz. Ya'ni logo brendlar, internet saytlar, mobil ilovalar, jurnallar, ishlab chiqariladigan mahsulot va boshqa shu kabi dizaynlarni mustaqil ravishda tayyorlash darajasiga ega bo'lasiz. Dizaynerlik kurslari davomida mashhur dizaynerlardan mahorat darslari o'tiladi. O'rganish jarayonlari esa to'liq amaliy tarzda olib boriladi. Kursni tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi hamda yuqori maoshli ish taklif etiladi. Bizning manzil Toshkent shahar Olmazor tumani, Kichik Halqa yo'li 19A uy. Mo'ljal Asia Us supermarketi va Chimboy chorrahasi. Telefon 99 828 0011. Ikinci yönü rektangle kurup
Ya, doğru. Buldu. Fakat karele bana misal üçün mən betini 5 qaldım ki mənə kəmaytırıb köpaytırıb yəni rosayam kiçirin kiçkinə qoyarsam 5-dən kəm bolsa bu çetigə vurub aradı adaşmasa mənə 1 qılaylıydı 1 qısa mənə 5-dən köp bolsa mən şu karele bana mən şunu 5 qısam 5 qısam mənə görsətadı çünki mənə bu balanlığı 5 ku tushundilayız ha balanlığı 5 bolğanlığı üçün bu görsətyapti. Agar misol uchun mana mana shuni 4 qilsam, uje 2 ta bo'lib qoladi. Ko'rdilaring? Ya'ni kim ham bersam, nechchi bersam ham 5 dan katta berishim kerak. Qancha ko'p berib olsam, shuncha mana bu line'ni kattalashtirib yuboradi. Qalin bo'lib ketadi-da boyagi chiziq ustma-ustu aylanib kelaverib. Shunaqa bo'lmasligi uchun mana bu kichikroq beramiz. Faqat kichkinaligi ham 5 dan kichkina bo'lmasligi kerak. Eng kichigi 5 bersak, o'z holatida ko'rsatadi mana. 5 berdik. Endi opsiyonga o'tib turib biroz orasini ochib ko'ramiz. Tak, mana shuni 10 bunisini 5 beraylik. Mana 10 berdim. Faqat qaranglar, 10 berganimda ham ochilganini qaranglar-da bir. Trash ochildi-da, chunki 10 bo'lsa, mana bu masofasi bilan anusi uzunligi teng bo'lishi kerak-da. Hozir shunaqa bo'lmadi nimagadir. De oynatıp oynatıp koş kere bunda ha. Ne mi deyiz? İki tane yine yapıp sokuyorlar. Sıkası koruyorsun ama ben şuna kengi hani işgelci oylar var. Tutucu ben linya üçün maske. Ha linya üçün maske. Lekin endi kalaman dışarıyız ben şuna kısal biraz boş ağırlığı var. Endi bitti pen tool bulan çizip koyamam. Pen tool'da kandakayım. Eğer pen tool'da okşası pen tool bulan ishlagan yaxshiroq bu narsada. Sağ ol. Xo'p. Shape'ga o'tkazaman. Pen tool'da bitta bosdim, yana bitta bosib qo'yib oldim. Bunda ham xuddi shu ahvol bo'lar ekan baribir. O'ylashimcha. Yo'q, pen tool yaxshi ekan. Tinchgina. Doğrusu pen tool yaxshi ekan ondan. Ya pen tool tinchgina yaxshi ekan. Ko'rasizlar, shundan liniyani tepasiga chiqarib qo'yapti. Ani bosh og'rig'i yo'q-da, boyagi qalinligi, balandligi deb turib ani o'qib tashlamayapti. Ko'rasizlar? Vashi tinch ekan. Tinchgina pen toolni o'zidan foydalanaveramiz. Mana men 10 beraman. Qaranglar, qanaqa ishlayapti. 20. Oraliqlarni ham chotki qo'yib beryapti. Bitti. Ya o'zini line tool deb qo'ygani ham bor. Endi olib tashlash kerak ekanda uni. Rectangle qilib qo'yapti-da u. Qisqasi mana videoni oxiriga kelib turib javob chiqdi. Pen tool. Pen tool orqali line'larni hosil qilish kerak. Tushundingizmi mana pen tool bilan bitta chizib olib mana bitta nuqta qo'ygandan keyin mana hozir buni anoqib tashlayman. Olib tashlay. Mana bitta nuqta qo'ygandan keyin shiftni bossak tekst chizib beradi, bilamiz-a? Shiftni bosib turib chizsak bo'ladi mana. Keyin bu yoqdan rangini berib turib, xolaganimizda yana o'qib ketaveramiz. Stroke qilib ishlatib ketaverdik. Qaranglar, qanaqa qalin qilsam ham hech qanaqa muammosi qilib tashlayapti. Pentulni o'rtasiga ichkari chiqarsam ham bo'ladi. Aha. Mana mana bu yerda anu borki inside center degan narsalar bor. Mana center, outside. Va shit, pen tool ekan-ku o'zi. Xo'p, endi mana meter burchaklarini hozir bu qilmaydi, ya'ni agar mana bu inside bo'lsa qilish kerak. Inside bo'lsa mana qiladi mana chetlarni. Xo'p, shularni mana bu roundedga aylantirib qo'yamiz mana. Va shit chetki. O'zani ekanda, pen tool ekanda, to'g'risi. Qisqasi mana line bilan ishlashni bolalar o'rganib olinglar. Pen tool bilan qilasizlar keyingi safar, ana dashed line-da.